A'udhu billahi minash shaytonir rojim. Bismillahir rohmanir rohim. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Assalomu alaykum, meni mustajob duolar kanalimni kuzatib boruvchilar. Bugun men sizlarga yana bir shunday ulug' sura haqida ma'lumot bermoqchiman. Bu sura muborak Qur'oni Karimda judayam tafsirlarida o'ta ulug' sura deb tafsir qilingan. Payg'ambarimiz Muhammad Mustafa sollallohu alayhi vasallam aynan o'zlari bu surani Qur'onning 1/3 ekanligini ta'kidlaganlar, zikr qilganlar. Qarang, bu sura qanday tafsir bilan tafsirlangan. Bismillahir rohmanir rohim. Bu sura ham Makkada nozil bo'lgan. U 4 oyatdir. Bu buyuk sura mo'minlarga Alloh taoloni qanday tanishni va u zotga qanday ixlos, e'tiqod qilishni o'rgatdi. Bu sura bir guruh Makka mushriklari payg'ambar alayhissalom huzurlariga kelishib, Allohning ta'rif tafsirini qilib berishni so'rashganida o'shalarga javoban nozil bo'lgandir. Payg'ambar alayhissalom ushbu surai karima haqida Ixlos surasi Qur'onning 1/3-dir deb marhamat qilganlar. Qarang, bismillahir rohmanir rohim. Qul huvallohu ahad, Allohus samad, lam yalid va lam yulad va lam yakul lahu kufuwan ahad. Sadaqallohul azim. Ey Muhammad alayhissalom, ayting, u Olloh bordir, ya'ni uning hech qanday sherigi yo'qdir, u yakkayu yolg'izdir. Olloh barcha hojatlar bilan ko'zlanguvchidir, ya'ni barcha hojatlar undan so'raladi, ammo u hech kimga muhtoj emasdir. Va u tug'magan va tug'ilmagandir va hech kim u zotga teng emasdir degan ma'noni bildirar ekan. Bu surani judayam ma'nosi ham Allohni ulug'lash, bu surani o'zi fazilatlari juda ko'p. Ubay ibn Kab roziyallohu anhudan rivoyat qilinishicha, mushriklar payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamga: "Hoy Muhammad, bizga o'sha Parvardigoringni vasf qilib berchi" deyishgan. Shunda Alloh taolo Ixlos surasini nozil qilgan. Bu sura bejizga Ixlos deb nomlanmagan, chunki u qalbni riyodan, shirkdan, shak shubhalardan tozalaydi, insonning e'tiqodini to'g'rilaydi, ixlosini kuchaytiradi. Ixlosning ma'nosi faqat Allohdangina qo'rqish, u zotning o'zidangina umid qilish, u zotga yukinishdir. Hadis shariflarda Ixlos surasi Qur'onning 1/3 tengligi, bu surani bir marta o'qigan kishiga jannatda qasr qurilishi aytilgan. Abu Hurayra roziyallohu anhudan rivoyat qilinadi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam bilan ketayotgan edim. U zot bir kishining Ixlos surasini o'qiyotganini eshitib, "Vojib bo'ldi" dedilar. "Nima vojib bo'ldi?" deb so'ragan edim. "Jannat" dedilar. Oysha roziyallohu anhudan rivoyat qilinadi. Nabiy sollallohu alayhi vasallam va bir kishini qo'shinga boshliq qilib jo'natdilar. U kishi namozda imom bo'lsa, har bir namozni Ixlos surasi bilan tamomlar edi. Qaytib kelishgach, sahobalar uning qilgan ishini Nabiy sollallohu alayhi vasallamga aytishdi. Rasul akram: "So'rab ko'ringlarchi, nega bunday qilayotgan ekan?" dedilar. Undan so'rashgan edi, "Ixlos surasi Rohmanning sifatidir. Men uni o'qishni yaxshi ko'raman" dedi. Shunda Nabiy sollallohu alayhi vasallam: "Aytib qo'yinglar, Alloh ham uni yaxshi ko'radi" deb marhamat qildilar. Ixlos surasi bilan tamomlab edi jumlasi 2 xil izohlangan. Namozning har rakatida zam sura o'qib, so'ng oxirida Ixlos surasini o'qir edi. Ikkinchisi namozning oxirgi rakatida Ixlos surasini o'qir edi. Birinchi fikr kuchliroq sanaladi. Ulamolarning aytishicha, Allohning bandaga muhabbati, unga ulug' ajr savoblar berishi, ne'matlar bilan siylashidir. Bandaning Allohga muhabbati esa Allohga ibodat qilib, uning o'zidangina yordam so'rashdir. Anas ibn Molik roziyallohu anhudan rivoyat qilinadi. Bir ansoriy Qubbo masjidida imomlik qilar. Fotiha surasini o'qib, keyin Ixlos surasini boshlar edi. Uni o'qib bo'lgach, boshqa surani qo'shardi. U harakatda shunday qilar edi. Do'stlari unga: "Sen bir surani boshlab, keyin bu yetarli emas deb o'ylab, yana bir surani qo'shib o'qiyapsan. Yo uning o'zini o'qi, yo boshqasini o'qiginda", deyishdi. U shunday dedi: "Men bu ishni tark qilmayman. Xohlasangiz, mana shu surani o'qib imomlik qilaman. Xohlamasangiz, imom bo'lmayman", dedi. Xalq bu kishini qavmning eng afzali deb bilar, undan boshqa odam imom bo'lishni istamas edi. Sahobalar Nabiy sollallohu alayhi vasallamning huzurlariga kelib, bor gapni aytishdi. U zot o'sha kishidan so'radilar: "Nima uchun har rakatda bu surani o'qiysan?" "Chunki men Ixlos surasini yaxshi ko'raman." "Uni yaxshi ko'rishing seni jannatga olib kiradi." Qur'onning uchdan biriga teng sura. Rivoyat qilinishicha, bir kuni Rasululloh sollallohu alayhi vasallam: "To'planinglar, sizlarga Qur'onning uchdan birini o'qib beraman", dedilar. Anchagina odam to'plandi. Nabiy sollallohu alayhi vasallam Ixlos surasini o'qib, keyin hujralariga kirib ketdilar. Ba'zilar bir biriga: "Menimcha, bu xabar u zotga osmondan keldi, shuning uchun kirib ketdilar", deyishdi. Birozdan so'ng Payg'ambar alayhissalom chiqib: "Men sizlarga Qur'onning uchdan birini o'qib beraman dedim. Bilinglarki, Ixlos surasi Qur'onning uchdan biriga teng", dedilar. Abu Dardo roziyallohu anhudan rivoyat qilinadi. Nabiy sollallohu alayhi vasallam: "Birortangiz kechasi Qur'onning uchdan birini o'qiy olmaydimi?" dedilar. Odamlar: "Qanday qilib bir kechada Qur'onning uchdan birini o'qish mumkin?" deyishdi. U zot: "Ixlos surasi Qur'onning uchdan biriga teng", dedilar. Ixlos surasini bir marta o'qigan odam Qur'onning 10 porasini o'qigan kishining savobini oladi. Bir pora esa 10 varaq, ya'ni 20 sahifadir. Bir hadisi sharifda: "Alloh Qur'onni uch qismga bo'lgan, Ixlos surasini uning bir bo'lagi qilgan", deyilgan. Abu G'olibdan rivoyat qilinadi. Tong otay deb qolganda Ibn Umar menga qarab: "Abu G'olib, namozda Qur'onning uchdan birini o'qimaysanmi?" dedi. Men: "Tong otishiga hech qancha vaqt qolmadi, hashbash deguncha kun yorishadi, Qur'onning uchdan birini o'qishga qanday ulguraman?" dedim. Shunda Ibn Umar: "Rasululloh sollallohu alayhi vasallam Ixlos surasini Qur'onning uchdan biriga teng deganlar", dedi. Ixlos surasi necha marta o'qiladi? Ixlos surasini 3, 10, 12, 50, 100, 200 va hatto 1000 marta o'qishning xosiyati haqida ko'plab rivoyatlar kelgan. Ibn Hattob roziyallohu anhudan rivoyat qilinishicha, Rasululloh sollallohu alayhi vasallam unga: "Kech kirganda va tong otganda Ixlos, Falaq, Nos suralarini uch marta o'qigin, ular senga kifoya qiladi", degan ekanlar. Bu rivoyatning tafsiloti quyidagicha. Muoz ibn Annas Juhaniy roziyallohu anhudan rivoyat qilinishicha, Nabiy sollallohu alayhi vasallam: "Kim Ixlos surasini 10 marta o'qisa, Alloh unga jannatda bir qasr quradi", dedilar. Shunda Umar ibn Hattob: "Ey Allohning rasuli, unday bo'lsa, uni yana ham ko'proq o'qiyman", dedi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam: "Alloh ko'paytiruvchi, chiroyli qiluvchidir", deb marhamat qildilar. Musulmon kishining amali Allohga malol kelmaydi, banda amaldan charchamasa, dedilar. Alloh taolo uni mukofotlashdan charchamaydi. Kim jannatni qo'lga kiritishni istasa, Ixlos surasini ko'p ko'p o'qiydi, ma'nolarini qalbiga joylab, e'tiqodini ko'z qorachig'idek asraydi. Shunda jannat yo'llanmasini qo'lga kiritadi, inshaalloh. Jobir ibn Abdulloh roziyallohu anhudan rivoyat qilinadi. Nabiy sollallohu alayhi vasallam: "Kim iymonli holida uch narsa bilan kelsa, jannatning xohlagan eshigidan kirib, xohlagan hurga uylanadi. Qotilini kechirsa, birodarini qarzini bildirmay ado etib qo'ysa, har bir farz namozdan keyin Qul huvallohu ahadni 10 marta o'qisa", dedilar. Shunda Abu Bakr Siddiq: "Bu amallarning bittasi bilan kelsachi?" deb so'ragan edi. U zot: "Bittasi bilan kelsa ham", deb marhamat qildilar. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam shunday deganlar: "Kim Ixlos surasini 12 marta o'qisa, Qur'onni to'rt marta o'qigan, ya'ni xatm qilgan bo'ladi, yer yuzidagilarni eng afzali bo'ladi." Bayhaqiy. Shuabul Iymonda keltirilgan bir rivoyatda kim bomdod namozidan keyin Ixlos surasini 12 marta o'qisa, Qur'onni 4 marta xatm qilgan bo'ladi. Agar taqvo qilsa, o'sha kuni yer ahlining afzali sanaladi deyilgan. Demak, bu aytilgan fazilatlarga erishish uchun chinakam taqvo qilish kerak. Anas ibn Molik roziyallohu anhudan rivoyat qilinadi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam: kim Ixlos surasini 50 marta o'qisa, Alloh uning 50 yillik gunohlarini kechirib yuboradi deganlar. Jobir ibn Abdulloh rivoyat qilgan hadisda shunday deyilgan: kim har kuni Ixlos surasini 50 marta o'qisa, qiyomat kuni unga: "Ey Allohni maqtovchi inson, tur, jannatga kir" deyiladi. Anas ibn Molik roziyallohu anhudan rivoyat qilinadi. Tabukda edik. Bir kuni quyosh boshqacha ziyo taratib chiqdi. Ilgari bunaqasini ko'rmagandik. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam ham quyoshning ziyosiga hayron bo'lgan edilar. Huzurlariga Jabroil keldi. Nabiy alayhissalom: "Jabroil, bugun quyosh o'zgacha ziyo taratib chiqibdimi? Nima bo'ldi?" dedilar. Jabroil: "Madinada Muaviya ibn Muaviya Laysiy vafot etdi. Alloh uning janozasiga 70 ming farishtani jo'natdi" dedi. U zot: "Nima uchun?" degan edilar. Jabroil shunday dedi: "U Qul huvallohu ahadni juda ko'p o'qir edi. Turganida ham, o'tirganida ham, yurganida ham, kechasi-yu kunduzi o'qir edi. Bu sura Parvardigoringizning sifatidir. Kim uni 50 marta o'qisa, Alloh uning darajotini 50 ming pog'ona ko'taradi. 50 ming gunohini kechiradi. 50 mingta hasanot yozadi. Kim bundan ziyoda qilsa, Alloh ham unga fazlu marhamatini ziyoda qilaveradi. Ey Allohning rasuli, sizga yerning masofasini qisqartirib beraymi? Muoviyaga janoza o'qiysizmi?" Nabiy sollallohu alayhi vasallam: "Ha" deb unga janoza o'qidilar. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytadilar: kim Ixlos surasini namozda yoki namozdan tashqarida 100 marta o'qisa, Alloh unga jahannamdan omonlik yozadi. Nabiy sollallohu alayhi vasallam shunday deganlar: kim Ixlos surasini 200 marta o'qib, 4 narsadan, birovning qoni, moli va farjidan hamda xamirdan yiroq yursa, 50 yillik gunohlari kechiriladi. Ixlos surasini 200 marta o'qigan odamning 50 yillik gunohlari kechirilishi uchun 5 narsadan yiroq bo'lish kerak: qarz, nohaq odam o'ldirish, o'zgalar mulkiga ko'z olaytirish, fahsh ishlar, mast qiluvchi narsalarni iste'mol qilish. Anas ibn Molikdan rivoyat qilingan hadisda kim Ixlos surasini har kuni 200 marta o'qisa, zimmasida qarzi bo'lmasa, 50 yillik gunohlari nomai amolidan o'chiriladi deyilgan. Ibn Umar roziyallohu anhudan rivoyat qilinadi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam: kim Arafa kuni zavoldan keyin shomgacha Ixlos surasini 1000 marta o'qisa, Alloh azza va jalla uning so'raganini beradi, ya'ni duosi mustajob bo'ladi. Namozda Kofirun va Ixlos suralarini o'qishning xosiyati: Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam bomdod namozidan oldingi 2 rakat sunnat namozida Kafirun bilan Ixlos surasini o'qir edilar. Jobir ibn Abdulloh roziyallohu anhudan rivoyat qilinadi. Bir kishi bomdod namozining birinchi rakatida Kafirun surasini o'qidi. Nabiy sollallohu alayhi vasallam: "Bu Parvardigorini tanigan banda" dedilar. Boyagi odam ikkinchi rakatda Ixlos surasini o'qigan edi. Payg'ambar alayhissalom: "Bu Parvardigoriga iymon keltirgan banda" dedilar. Ibn Ma'sud roziyallohu anhudan rivoyat qilinadi. Nabiy sollallohu alayhi vasallam shom namozidan keyingi 2 rakat namozda Kofirun bilan Ixlos surasini o'qir edilar. Ibn Umar roziyallohu anhudan rivoyat qilinadi. Nabiy sollallohu alayhi vasallamning bomdoddan oldingi va shomdan keyingi 2 rakat sunnat namozlarida Kofirun va Ixlos surasini o'qiganlarini 25 marta ko'rganman. Abdulloh ibn Umardan naql qilinadi. Tabuk g'azotida Nabiy sollallohu alayhi vasallamni 40 kun kuzatdim. U zot bomdod namozining 2 rakatida Kofirun va Ixlos surasini o'qiganlarini ko'rdim. Bu ikki sura qanday yaxshi! Ulardan biri Kofirun surasi Qur'onning 1/4ga, boshqasi Ixlos surasi Qur'onning 1/3ga teng deganlarini eshitdim. Rivoyat qilinishicha, Rasululloh sollallohu alayhi vasallam vitr namozida A'lo, Kafirun va Ixlos suralarini o'qir edilar. Jobir ibn Abdulloh roziyallohu anhuning aytishlaricha, Rasululloh sollallohu alayhi vasallam Baytullohni tavof qilganlaridan keyin 2 rakat namoz o'qiganlarida ham Kofirun va Ixlos suralarini o'qiganlar. Mana azizlar, Ixlos surasini qachon, qanday qilib o'qiganda qanaqangi darajalarga erishishdi, payg'ambarimiz Muhammad sollallohu alayhi vasallamni o'zlari zikr qilganlar ekan. Shuning uchun sizlarga shuni tavsiya qildimki, Ixlos surasini qanaqangi buyuk sura, qanaqangi sirli, sehrli, qanaqangi bir ajoyib sura ekanligini sizlarga ma'lumotini bermoqchi bo'ldim. Sizlar ham shu ma'lumotlarga rioya qilsalaring, albatta har bir niyatlaringga yetib, kabira, sag'ira gunohlaring kechirilib, o'zlaring bir go'zal taqvo bilan, chiroyli ofiyat, chiroyli xotimalar bilan ketishni Allohim albatta nasib ro'za aylaydi. Barchamizga ilohim shunday chiroyli taqvolar, chiroyli xotimalar bersin. Shunday muborak kalomidagi shunday muborak suralar tilimizdan, zikrimizdan, qalbimizdan tushmaydigan bandalarga aylanib, Allohni oldiga yorug' yuzlar bilan boraylik. U dunyo, bu dunyomizni Alloh obod qilsin. Har bir niyatlarimizga Alloh yetkazsin, yaxshi niyatlarimizga yetkazsin. Yomonliklardan, g'am g'ussalardan, shaytonni shartlaridan o'zi doimo Robbim Rohman Rohim bo'lgan zot rahm shafqatini darig' tutmasdan bizlarni asrasin. Poshsho yurtimiz bilan birgalikda asrasin. Ilohi omin va robbil olamin va yo xayrun nosirin rahmatika ya arhamar rohimin. Xato nuqsonlarimni Alloh o'zing kechirgin. Allohu akbar. Men bilan omin deganlarni ham Robbim barcha yaxshi ezgu niyatlarga yetkazgin. Allohim, o'zing mehribonsan, ya Karim bo'lgan zot, ya Rohman Rohim bo'lgan zot, rahm shafqatlaringni biz ojizlaringdan darig' tutmagin. Allohu akbar.